Qimmat ovozim qara. I am MAGA. I am from Ba. Salom, mani odim. Xudo xohlasa ikki dona telefonimiz qoldi. Bittasini yashirib bo'lganmiz. Shuncha qorako'z bolajonlar. Maqsad bularni hammasini xursand qilish. Bular bizni поддержка qilyapti. Biz ham, xudo xohlasa, telefon yashirib berishdan to'xtamaymiz. Manga rost gaplaydigan do'st kerak. Shu samilot to'ldi pachkalab dasmola. Ishlarni yuritamiz Nokia'da. Bir kun uya boraman, opa, Tony Montana din. Kecha uxlamay ishladim, o'yladim. Mana topdi. Ol mana. Bor ekanmi? Ishlatib ko'r. 128. Yaxshi ekanmi? Ha, Ishlayaptimi? ishlayapti. Buzuq telefon, bir ekran singan telefon emas ekan. Yo'q, ha. Mashincha bolani mana oldida bitta siz omadingiz kelib, siz yutib oldingiz. To'g'rimi? Yashiringan ekan, rostdan haqiqatda bor ekan. Tavsiya berasizmi? Beraman. Xudo xohlasa yana, ukajonim, ikki dona qoldi. Bularni ham zo'r lokatsiyaga yashirib beramiz. Bundan keyin iPhone'larga o'tamiz. Xudo xohlasa hammaga omad, kelganlaring uchun hammaga rahmat. Xudo xohlasa yana bir haftadan keyin ko'rishamiz, ikkovini yashiramiz bir haftadan keyin. Boshqa joyda lokatsiyalarni aytamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.